Yana xudo xohlasa, Sanjarbekni o'zi ham shu yerda, ustaxonasi shu yerda, yana nasib etsa ko'rishingiz mumkin. Plastik rama, temir eshiklar. Uka, Narsalar. Yana. Bular xudo xohlasa hammasi 1.2likmi? Hammasi 1.2lik. Shu 25-26 yilni xudo xohlasa trenddagi мокрый свет, xolan свет ini yasaysiz axir. Xolan свет i. Necha yildan buyon ustachilik etasiz? 7-8 yil oldi ha. Bo'lak chiqqaniz, a? Yil bu. Bu 1.7lik стена lar. Стена lar, 1.7lik yine bu nasıl? Tekshirib oladi. 50. Подшипник qo'llab 3 dan qo'yibsiz-ku. 3 dan qo'yiladi. Darvoza 3 dan qo'yiladi. Qator kraska sepiladi. 3 qator, 1. Ava? 5 qator oladi. 5 qator. 2 qator lak sepiladi. Shunda 7 qator va sepilgan. 7 qator oy. Bu ishini variantni Sizdan ziyodat ishlab beramiz. Bam shumkali variantmi? Yo'q. Hay? Ha. Necha bo'ladi ish firmaniki? 650 ming so'mmi? 650 ming so'mdan. Ay? Сетка si поддон niki ichida. Сетка поддон ugini ichida. Ha. Gapazo. 1.50 1.20. Xohlasa bir laminat eshik. Xohlasa bir laminat ish. Ina variant ko'p. Bolamiz qadamdan bo'lsin deydi-ku. Yana o'zini ishlatib qo'yibdi. Как положено. Bu o'yma variant bay. 1 million 100 dan Ha? ishlab beramiz. 1 million 100. O'yma bo'ladigan bo'lsa 850 ming so'm. 850 ming so'm. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari, bormisizlar, bujonlimizlar. Yana men sizlar bilan xudo shukr bo'ladi. Bugun ham bir foydali, o'zlaringizga kerakli, manfaatli bir videolardan birisini qilamiz obunachilar. Biza va'da berganni yangilikdan charchammiz obunachilar, xudo xolasa. Bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Xiva shahri, Xiva G'o'yik mahallasindamiz obunachilar. Shu yerda yana Sanjarbek ukamiz o'zini qo'l mehnati otadan bolaga o'tib kelayotirgan ili pishgan usta fotihagan ustalardan birisi yana ukamizni temir eshiklari plastik ramlarini ko'rishingiz mumkin obunachilar. Niyatlab shunning temir eshiklarini 25 yil 26 yilni trenddagi eshiklari kerak bo'lsa obunachilar, bemalol Sanjarbekka yana vajini ko'rib buyurishingiz mumkin obunachilar. Biza yangilikdan charchammiz xudo xohlasa obunachilar. Baholar ham sizlarga yaqadon baho bo'ladi. Bu videoni oxirigacha kuzatinglar. Bizani kanalda ukamiz birinchi chiqishi obunachilar, xudo xohlasa layklarni bosib videolarni temir eshigingizda birgan do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Og'a dedi, vaqtida boradi dedi, vaqtida erta borsa boradi, kech bormaydi dedi, vajla dedi obunachilar. Xudo xohlasa ko'rib boraversa video davomida bonuslar ham bor ekan. Yana xudo xohlasa Sanjarbekni o'zi ham shu yerda, ustaxonasi shu yerda, yana nasib etsa ko'rishingiz mumkin. Plastik rama, temir eshiklar. Uka, Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisizlar, hormanglar? Bor oğlum. Omon sog'ina. Damir eshiklarni tuzib beribsizlar. Xudo xohlasa xalqimizga yangiliklardan bor ajoyib. Ava, xudo xohlasa. Zakin yaxshilar. Yana. Bular xudo xohlasa hammasi 1.2likmi? Hammasi 1.2lik. Shu 25-26 yilni xudo xohlasa trenddagi мокрый свет, xolan свет ini yasaysiz axir. Xolan свет i. Necha yildan buyon ustachilik etasiz? 7-8 yil oldi ha. Bo'lak chiqqaniz, ay? Ha. Yana. 7-8 Ishlay to'ldirdik. yana. Bugun baholar xalqimizga kerakli va sinadi. Ay. Sinadi baholar. O'z vaqtida boradi dedingiz, undan erta boradi, kech bormaydi dedingiz, to'g'rimi? Bundan erta borsa boradidan kech bormaydi aytilgan vaqtda. Aytilgan gap atilgan. Uy eshikka ma'lum obunachilar, yana Qaradamak ko'piri. Banimiz Urganch tarafdan kelishda, to'g'rimi? Qo'shko'pir Urganch ko'na yo'li yine shu obunachilar. Bemalol kelaversa, Xiva G'o'yik, shu yerda ustalar shahri, to'g'rimi? Nasib etsa. Asa bir yandan gitamiz. Ukamiz bir like bir like'larni bosib tomosha ustani o'zi обзор etadi obunachilar yana. Necha oldi bu yasalishi? Ya bu xudo xohlasa Ama variant oldu. Hem 27ga bosildi alifolari. Ava. Keyin shu kilindi üstünden. Aha. Rezinkalar как положено bor. Rezinkalar Teylari bor. shivili rang. Şeyler şuller. Bir Shumkasi stik yo'q. bor. Shumcha boy? Ha. To'la qo'y boy. Shumkasi bor. Yana. Obunachilar ko'ringlar, nechalik profil bu? Bu 1.7lik стена lar. Стена lar, 1.7lik yine obunachilar. Tekshirib oladi. 50. Подшипник qo'llab 3 dan qo'yibsiz-ku. 3 dan qo'yiladi. Darvoza 3 dan qo'yiladi. Darvoza 3 dan ay. Ko'plar 2 dan ham qo'yadi. Yo darvozami shu darvoza 3 dan 2 quloq qo'ymisiz bizda darvoza? 3 ni qo'yishak mahkam bo'ladi. Shu neni zakasi bu? Necha bu? Bu Xazarsniki bu. Hava 2.70'e 3 metr mi bu? 2.70 'e 3 metr ay. Hazarasının zakası 1.2lik. Necha qator kraska sepilgan bunga? Sanjarbek? Buna xudo shukra Hava. 2 qator grintop kesa bilan. Hava. Keyin 3 qator kraska kesa bilan. 3 qator. 3 1. qator. Hava. 5 qator oladi. 5 qator. 2 qator lak bilan. Shunda 7 qator va sepilgan. 7 qator yana obunachilar. Xudo xohlasa necha so'mdan ishlab berasiz buni bizani obunachilar? Bularni Hava. xudo shukra 1 million 100 ming so'mga ishlab o'tiraylik video kesa. Hava. Içinde. Hava. Bularni sizni kanaldan kelsanglar xudo xohlasa Hava. 1 millionni ishlab beramiz. 1 milliondan. 1 milliondan. Shumkali. Shumka kerakmi desan necha bo'ladi? Shumka kerakmi desa 950 ming so'm ishlab. 950 ming so'm. Lekin garantiyalar necha? Garantiyasi 5 yil. 5 yil, ay, 5 yil garantiya. Yana arkasi laminat bo'lsa necha bo'ladi? Arkasi laminat olsa 900 ming so'm. 900 ming so'mdan yana. Lekin fulli bang. Yuqorilari lazerli say. Ha, Yukarılar. Ikki kat aynan alis bo'ladi menimcha. İki kat aynan oladi. Xolan stilda yashaysiz axı. Ava halan stilinde var. İki kat aynan istese iki kat aynan istiyor. Ava. Kalite dese 1 santimlik kalite. 1 santimlik kalentin obunachilar, ko'ringlar yana. Nasib etsa keyingisi. Keyingisi bu nicelikə basılmıydı variantı yani. Ama Bu 22'ye basıl olan. 22 ay. Şurup gerek miydi? 22'ye basıp verdi. Yani indi alınadi buni qog'ozlaring. Yani o tüp litrleri içinde görüntü tuttu. Yine. Şumkeleri var. Hem utub lider hem shumcha bu. Hem o tüp litre hem şumke. Traynoy komunda hammasi shundaymi? Hemen şimdi bir de. Yana obunachilar ham utub lider ham shumcha. Xudo xohlasa ikki kullab, patsifnik kullab ekan ay. Nasib etsa. Buni yerni zakasi bu. Bu bağat içi. Bag'atniki ay. Xudo xohlasa Bag'atni zakasini obunachilar sesini qaranglar. Nasib etsa bu nima deydi buni? Bu ham shu puldan ketami yo bu harakatami bahasi? Yok bağımsız. Necha ukasi yo'q-ku buni? Aa nice ökesi yok. Şu yankı ne bu? 900 mi so'm gitti. 900 ming so'mdan arkasini. Lekin shumchali. Aa şumkesi. Shumka. Var mı azı kapı? 900 dan obunachilar yuqorilar stikla paket bo'ladi. Ustani ish o'rnidan bilinglar. Bir xil razmer, to'g'rimi? Bir stikda. Как положено deb qurib berasiz. Xudo xohlasa eldan kelsa. Yana. Boshi xudo. Yana keyingisi hali necha ukalarni hali ko'pormabsiz. Yok bu. Ishini nesib etak. Bulayna xo'sh ko'pirniki. Qo'shko'pirniki, yuzlarimizni Qo'shko'pirnikini obunachilar ko'rishingiz mumkin. To'liq oy buni qanchalik bu? Bu brokerka 230. Deshan eshikmi bu, darvozami? Deshan. Deshan eshik bu. Ay. Yana to'liq oy shunday razmer bo'lsa tushadi. Ay. Ha. Yine. İki bir kilosunda. Yana. Arkasida buni. Arkası buna alifon. Ali Capone ay arkasi. Yana. 22'ye basılgan. Yana 22 ga bosilgan. Как положено telari qalin profilda obunachilar. Şeyleri kalın. Xohlasa shivli urib berasiz. Halasa şuyli. Yana. Xudo xohlasa yuqorilari stikla paket. Aytgan vajni mer berilgan bunga, to'g'rimi? Doğru. Şu köngüllerini. Buni necha so'mdan ishlaysiz? Bu ham shu bahomi? Bu ham şu bahar şu. Bu necha yo'lga bosilgan necha so'm dedingiz? 1 milyon. 1 million. Necha yo'lga yo'q bo'lsa 900. Nice yok olsa 900. Shumkasi bilan. Necha yo'lga yo'q bo'lsa 900 dedingiz buni. Ben 900'den bu ham. 900 dan bizani obunachilar. Keyingisini yakka eshik. Bu nerniki? Bu ham Qo'shko'pirnikimi? Bu ham üzü ikisi buraya kurulan. Ikkisi bir yer, ay. Xudo xohlasa bu ham Qo'shko'pirniki obunachilar ko'rishingiz mumkin. Yana. Ichi stiklovat. Zamok koymayı koyanımızın sebebi Ama istiklavatını görsün halk. ha, Düşünsün diye press niyettir, o'tib. ha. Yana. Klientlar yana bizning kanaldan chiqsa, xudo xohlasa, qarshi WhatsApp, Telegram, Imodan tashlab Hemen borasiz. ha. Yana. Xudo xohlasa, bu ham shu bahodan ketdi, o'zini eshigini necha yo'lga bosilgan. Qachon qurildi bu? Bu bir yıl oldu mu? Quyoshni og'zida turibdi-ku hech etmay. Yaldırak tuttu. Yana obunachilar teylarini umuman zang pang gamagan ko'ringlar yana. Как положено, to'liq oy. Bu ishini variantni Sizinden ziyadet bir şey veremez. Bu ham shumchali variantmi? Yok buna şumke basmıyor. Shumcha bosilmay turibdi yana. Nasib etsa, ishini zamoklar, xudo xohlasa zamoklarni ham ko'rsatamiz. Hali zamokdan qurib beradi, to'g'rimi? Tamam, ha. Qo'yib yana. Buni ishini variantini necha so'mga yasab berasiz, Sanjarbek? Bunu işin variantını mı? Hava. Bunu 1 milyonda hesap veremiz. Ana dugası, pugası hem öyle. Hamma o'zi ichida. Duga, puga, noni, choy degani ichida, to'g'rimi? Şu Yine. aspektler tursala oldu. Bo'ldi. Keyingisini Dubayskiy necha ekan hammasini obunasiga ko'rish. Xalani necha ekandan bosasiz yarim oy. Falan ha. Yana podshipnik yakka bo'lsam yana podshipnikni kullab. 3 kullab bosibsiz-ku bunga yakka bo'lsam. Yekke öz 3 kulap basamız ha. Oho, ko'pchiliklar ikkini bosadi-ku. Indi her kime yakkan dedi bu. Yakkan ay. İyi sıfatlı olsa. Bu ham shu bahodan ketdi. Ha. Necha aka bo'lsa 1 million shumkasi bilan. Şumkesin nice ülkesi hem Eng fuli. 1 milyon. En fulu. Yana ish figuralari bilan piramida yuqorisi xudo xohlasa. Tepelerinden basılgan ha nice ülke. Porni bosilgan ekan dapalari hali olinmay turibdi kerak. Basılgan. Porni yana shunday svetdan. Bularni ko'lankasini klientni yanida olib beraveradilar, to'g'rimi? Ha, Çang bomasından. Problema yo'q. Endi plastik ramlara o'tsak. Plastik ramayla Ha. akı bu. Skidga aytib berasizmi bularni? Sikçe bombası oladı. Bugun ay. Ha. Necha bo'ladi ish firmaniki? 650 ming so'mmi? 650 ming so'mdan ay. Sekkasi padavonniki ichida. Setka podonigini ichida. Ha. Gapga javob. Gapga javob. Ino obunachilar setka podonining ichida 650 ming so'm. Rangli bo'lsa necha bo'ladi? Rangli bo'lsa Ha. 850 ming so'm. 850 ming so'm. Setka podonigini ichida. Ha. Xudo xohlasa bir plan bo'lsa nov bonusiz bor. Bir plan bo'ladigan bo'lsa ya Ha. bir 50 ming eshikki banisini, Hava? yo'masa yo'q baniya undilam ya na qo'yaman desalar, Ha. bir dona aynasi 150 ya 120. 150 ya 120. Xohlasa birlamiyat eshik. Xohlasa birlamiyat eshik. Ina. Variant ko'p. Portikalar ichida axir. Portichkasi ichida bor. Ina setga ne shunchalik bonus olib ketdi. Xudo xohlasa, buyuraverasizlar, obunachilar, ko'ringlar vajni, to'g'rimi? Nechalim garantiyasi bor buni? Buna indi Hava plus. Akvakum çürümidi ne miydi? Hava? Bunun garantiyası misalda aynası derlemesi aynaları. Hava? Ağacına girmedikleri ulan dağları salıngan. Hava? Buna bir 10 yıl 15 yıl veremiz garantiya. 10-15 yil ay. 10-15 yil garantiyasi bor obunachilar. Xudo xohlasa o'zini o'yin ham ko'ramiz, icharlanang. Açıp to'g'ri kiraveradi videoni etmay. Laminatlanib o'rniga ko'rsatib beramiz. Toza joylar aynan qadamlarimiz qadamlanat bo'lsin deydi-ku. Yana o'zini kuzatib qo'ydi. Как положено. Bu o'yma variant bay. Yine oyma variantı ha. Yana ko'rishingiz mumkin. Tap-tekis yana laminatlar va yana qurilgan. Shu yerdan bilasizlar, yana obunachilar. Yopishib turibdi. Bir stik yo'q. 1 2 3 4 kullabang. 4 kulak koydu. Nechalik material? Bu 0.8'lik. 0.8'lik Eng yana. kalın. Eng kalın. Necha so'mdan ishlab berdi bular? Bulana bunun oyma variantı olan Ha. 900 milyon man kvadrati. Kvadrati 900 ming so'm ay. Belə ştaf bulalım olsa 1 milyon 200 milyon man. 1 milyon 200 ming shtablikli olsang. Qaytarsiz bizani obunachilarga? Sınav bunaçılarına ştafliklerini 1 milyon 100'den Ha? işlep veremiz. 1 milyon 100. Oyma bulalım olsa 850 milyon. 850 ming so'mdan yana. O'zini o'yinda yana eshiklarga ko'rishingiz mumkin obunachilar, как положено. Yasalgan nechalim bo'ldi bunga? Bunlar şu 1 yıl oldu ha. 1 yil. Kapılar olan denk kuruladık buna. Bular ay. Ha. 5 kilitli zamoklar. 5 kilitli. Xalan svetinden urib berasiz. Kalan seyredin ha. Yana obunachilar. Bemalol hozir endi ko'rishingiz mumkin o'zini o'yini. Xudo xohlasa banımdan yana obunachilar. Bunun ya dabolar var ya arkasında dabolarla işe kurmuş. Daborlarni. Ha. Daborlarni ancha so'mdan ishlab tursa daborlar. Dabolar işkılıp resmiyene kadar çıkadı bu. Hava? Şu kapını resmiyene kadar Musal'dan 500 milyon çıkadı, 600 milyon çıkadı, 700 milyon. Bir kapını gel. Ha, bir kapını. Endi ustida kelishasiz. Ha, ustida. Yana obunachilar xalanatib, chiroylatib, naushnik koronasi отдельный oladimi? Açlık koronası eddenli bu arada. Neçə so'm? 102 ne oladı? 102 içinde oladı. Ichida bo'ladimi axir? Ha. Bu arkasındaki dabolar eddenli oladı. Ha, daborlar отдельный. Shu yerni so'rayapman. Yana bir stik yo'q eshikda obunachilar, как положено ko'rishingiz mumkin. Ochilib ilinishgan shirp-shirp. Xudo xohlasa. Shunday qurib berasiz axir. Hala yerda turadi eshik. Yana. Yana obunachilar. Bemalol yana vajni ko'ringlar, uyini ko'ringlar ustani yana. Tutgan yerda turadi. Kasakilarni necha dedingizmi? 10'a 5. 10'a 5 yana. Kırçılmaydı material bu menimcha. Kırsın mı yok? Ha? Kırsın görün ya. Yana. Umuman kırçılmaydı. Obunachilar necha qator reyka bor buning ichida? Bunda bir iş katar var. 5 qator. Ha. 5 qator reyka berilgan. Yana baland eshik bilay. Ha. Yana. Belen Pramox tamam mı? Pramox yana. Kalasa Pramox et yasap Pramox. Xohlasa Pramox Ha. yana. Bemalol obunachilar yana ko'rdingizlar. Xudo xohlasa ustanovka jarayonlaridan ham videolar bo'ladi video davomida, to'g'rimi? Xudo xohlasa. Nasib etsa.